aytishlaricha bug'doyzor oralab o'tishga hech kimga ruxsat berilmas ekan. Hatto onasini izlab ketayotgan bolaga ham, bolasini yo'qlab ketayotgan onaga ham. Sababi bug'doy rizqu nasiba, aziz ne'mat bo'lmish nonning asosi. Shunday bo'lishiga qaramasdan bug'doyzorni oralab o'tish uchun faqat bir kishiga, ya'ni singlisini yo'qlab borayotgan akaga ruxsat berishar ekan. Gar shunday ekan, aka degan maqomga sazovor yigitlar, olislarda jimgina turib sog'inadigan singlingizdan tez-tez xabar olishni unutmang. Sizga faqat izguliklarni sog'inib yashovchi bu ma'sumalar siz uchun doimo aziz insonlar sanaladi. Yoqadi har bir so'zlari Navo kabi mening ko'nglimga Bu dunyoning go'zal qizlari Teng kela olmas mening singlimga Xush yoqadi har bir so'zlari Navo kabi Mening ko'nglimga bu dunyoning go'zal qizlari teng kela olmas mening singlimga singlim mehribon singlim singlim beg'ubor singlim onam kabi mehribon singlim Beg'ubor singlim Bizning baxtimizga bor bo'lgin Xudoyim Sen sabab yashnaydi dilim doim Uyimiz farishtasi o'zingsan singlim Singlim mehribon singlim Singlim beg'ubor singlim Onam kabi mehribon singlim Beg'ubor singlim Onamga yordamchi tayanch dur singlim Dadamga erkatoy suyanch dur singlim Akasin yuragi tubida doim Ibosi hayosi mehribon singlim Singlim mehribon singlim Singlim beg'ubor singlim Onam kabi mehribon singlim Onam kabi beg'ubor singlim Onam kabi mehribon singlim